Yangi Ariq 24 kanali. Yangi Ariq 24 kanali. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, hurmatli obunachilar, Yangi Ariq 24 ning doimiy kuzatuvchilari. Do'stlar, bugun 2024-yil 24-iyunning sanasi. Do'stlar, sizlarga bir Yangi Ariq tumani markazidagi yangiliklarni aytsakman. Yangi Ariq tumanini markazi, ya'ni istirohat bog'i, xalq tili bilan aytilganda Ulu park deb aytiladi. Shu yerda do'stlar, sirk keldi do'stlar. Har kuni kechkisa 8:00 dan tomoshalar boshlanadi ekan do'stlar. Sizlarga shuni video obzor qilib ko'rsatsakman do'stlar. Videomizni qo'llab-quvvatlab, like bosib obuna bo'lasizlar. Biz videolarimizni boshladik. Bemalol oilaviy kelib ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi. Biletlarimizni esa shu o'zlarimizni sirkni kassasidan sotib olishlaringiz mumkin bo'ladi do'stlar. Videomizga like bosasizlar, bizni qo'llab-quvvatlasizlar, biz sizlar uchun xudo xolasa xizmatdamiz. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib kuzatasizlar deb umiddamiz. Do'stlar, aytib o'tganimizdek, bugun 2024-yil 24-iyunning sanasida Yangi Ariq tumanining markazida sirk keldi do'stlar. Bemalol oilaviy kelishlaringiz mumkin do'stlar. Bu yerni orientirini tushuntiradigan bo'lsak, bu yon tarafimizda to'yxona. To'yxonani do'stlar yonida joylashgan bo'lsa. Do'stlar, bemalol oilaviy kelib, madaniy hordiq olishlaringiz mumkin bo'ladi do'stlar. Hozir sizlarga shu sirkdan ozgina bo'lsam obzor qilib ko'rsatamiz do'stlar, sirkdagi jarayonlarni ko'rib bora olasizlar. Like bosasizlar, bizlarga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'llab-quvvatlaysizlar. Asa ketdik. Hurmatli do'stlar, hurmatli obunachilar, hozir ina vaqtli og'amiz bizlarga shu sirk jarayonlarini qisqacha ravishda tanishtirib o'tadilar do'stlar. Bemalol aytib o'tganimizdek, oilaviy kelib turib tomoshachilaringiz mumkin bo'ladi. Xohlasak, chaqmoq kirishlar edi. Xudo xohlasa 13 iyulgacha shu yerda. Aprel kechasi 8:00 boshlanadi. 8:00. Aprel 8:00 boshlanadi. Dasturlarimizda hayvonlarimizdan ilon bor, gepard bor, timsoh bor, maymun bor va sher bor. Bundan tashqari akrobat, fokus, qo'rg'onning o'yinlari va yana dasturlar bor edi. 1.5 soat tomosha bo'ldi. 1.5 soat bo'ladi. Kattalarga necha so'm, kichkinalarga necha so'm bo'ladi? Bilet bahomiz 3 yoshdan 12 yoshgacha bolalar uchun 15,000, kattalar uchun 20,000. Degan xudo xohlasa arziydigan chiroyli tomosha bo'ladi. O'zim ham saqlagancha bo'lmaydi. Sizlaringiz nima bo'lib o'tirsizlar? Toshlarimizni ko'taraman. Qolvolik. Qolvolik. Do'stlar, hozir esa ko'rasizlar, like bosasizlar shu og'amizga. Bemalol kelib turib, o'zlaringizga tomoshachilaringiz mumkin bo'ladi. Eslatib o'tamiz do'stlar, 10-iyulga qadar xudo xolasa o'zlarimizni tumanimizni markazida bo'lib o'tadi. Adresni tushuntirib o'tdim, bemalol kelishlaringiz mumkin bo'ladi. Bu yon tarafida sirkni ko'ramiz. Ketdik.